Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Amr ibn Umayyani qilgan ishini eshitgandan keyin endi bu ikkita siz o'ldirgan kishini diyasini to'laymiz dedi. Musulmonlar faqir edi. Bu ikki kishini diyasini to'lashlik uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Banu Nazir yahudlarning oldiga bordi. Banu Nazir bilan, umuman Madinada yashayotgan yahudlar bilan musulmonlarning ittifoqi bor edi. Tashqaridan dushman hujum qilib kelsa, hech qaysi qabila dushmanga yordam bermaydi. Hamda shunga o'xshagan bir diyaga o'xshagan mushkulalar bo'lib qolsa, bir-biriga yordam berishadi. Mana shu ittifoqqa asoslanib payg'ambarimiz Banu Nazir qal'asiga bordi. Abu Bakr, Umar va bir qancha kibor sahobalar bilan oz adatdagi ashoblar bilan payg'ambarimiz bordi. Yahudlarning kattalari bilan uchrashdi. Ularga maqsadini aytgan, ular aytishki, xush kelibsizlar dedi. Albatta sizlarga diyani to'lashlikka yordam beramiz. Xususan Banu Amir qabilasi bizning xulofolarimiz, biz yordam berishga haqlimiz deydi. Sizlar kutib o'tirib turinglar bu yerda, biz bu mablag'ni yig'ib qaytib kelamiz dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'tirar ekan, yahudiylar tashqariga chiqishdi-da, ra'yi, fikr o'zgarib qoldi. Ular aytishdi bir-biriga, bu kishini bunday qulay fursatda topolmaysizlar qaytib dedi. Ya'ni ozgina odam bilan keldi, himoyasiz, undan qutulishlikning eng oson yo'li shu dedi. Uni qatl qilamiz dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bu narsani xabarini, ularning bu yomon niyatlarini Jabroil alayhisalom kelib vahiy orqali bildirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirar ekan, vahiy nozil bo'ldi. Hech kimga hech narsa demadi payg'ambarimiz turib, sekin chiqib ketdi. Payg'ambarimizni qatl qilishlikka yahudiylardan Amr ibn Jahhosh ibn Ka'b ismli kishi men qatl qilaman Muhammadni dedi. O'tirgan joyiga devor ustiga chiqamanda boshiga katta xarsang toshni tashib uni qatl qilaman dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hech narsa bo'lmagandek sekin turdi, chiqib Madinaga qarab ketdi. Sahobalar bir qozoy hojatga ketgandir deb kutib o'tirishaverdi. Yahudiylar ham shunaqa deb o'ylashdi, lekin payg'ambarimiz bu paytda Madinaga borib, Banu Nazirga qarshi urushni e'lon qildi. Sahobalar kutdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelmagandan keyin xavotir olib hammasi Madinaga qaytib kelsa, tayyorgarlik ketyapti urushga. Nima bo'ldi? Ular payg'ambarimizni qatl qilishlikni niyat qilishdi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yahudiylarning qal'alariga qo'shin bilan to'satdan kelganida ular eshiklarni yopdi-da, nima ish qildik biz deydi. Nima qilganligini bilasizlar dedi payg'ambarimiz. Ular har qancha urinmasin, har qancha harakat qilishmasin, payg'ambarimiz vahyi samo bilan ularning kazzob ekanligini biladi, noumid bo'lishdi. Banu Nazir bilan musulmon o'rtasida jang boshlanadigan bo'ldi. Shunda Abdulloh ibn Ubay ibn Salul islomni zohirda ko'rsatib, lekin qalbida nifoq bo'lgan munofiqlarning eng kattasi Abdulloh ibn Ubay yahudiylarning ichiga odam yubordi. Qo'rqmanglar. Agar sizlarga qarshi jang qilinglar, deyilsa biz sizlarga qarshi jang qilmaymiz. Agar Muhammad sizlarga qarshi urushsa, biz sizlarga yordam beramiz. Agar sizlar Muhammad Madinadan haydab chiqarsa, biz sizlar bilan chiqib ketamiz dedi. Yahudiylar uni gapidan shijoatlanib urushlikka shay bo'lishdi. Musulmonlar Banu Nazirni qamal qilishdi. Musulmonlar ularning qal'alarida oldida turar ekan, birdaniga yahudlar o'qqa tutishdi musulmonlarni. Musulmonlar orqaga chekinishga majbur bo'lishdi hamda kamonlari yetmaydigan masofaga chodirlarni qurib shu yerda qo'shin muaskarni qo'ydi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga xurmo daraxtlarini kesishlikni buyurdi. Ya'ni yahudiylarning qalbida mol dunyoga bo'lgan muhabbatdir ajib ko'rinishda. Hayotidan ham molini ko'proq yaxshi ko'radi ular. Payg'ambarimiz yahudiylarni xurmolarni kesishlikka buyurdi. Aksar bog'lari, aksar dehqonchiliklari ularning qal'asini tashqarisida edi. Banu Nazir yahudlarini. Shunda yahudlar xurmolarini yiqilayotganini ko'rib qalblari larzaga keldi. Ya'ni pullari ketgandan keyin qanaqa qilib yashaydi ular? Ozgina sabr qilishdi, kesilish davom etdi. So'ngra payg'ambarimizga odam jo'natishdi. Ey Muhammad, sen muslihman, yerni obod qilgani kelganman deysan, axloq egasiman deysan, xurmolarda aybi nima dedi.
Payg'ambarimiz aytdilar, buni oyatlarda o'qiymiz. Bu Alloh taoloning izni bilan, Alloh taoloning buyrug'i bilan kesildi bu ishlar. Qilindi. Hammasini kesib tashlayman, yo taslim bo'lasizlar dedi. Yahudilar rozi bo'lishmadi, xurmo kesilishi davom etdi. Oxiri sabr qilish olmadida, oxiri taslim bo'lishlikka rozi bo'lishdi. Shunday qilib, Banu Nazir ishi Madinadan haydalish bilan nihoya topadigan bo'ldi. Ularga payg'ambarimiz Madinadan chiqib ketishliklarini aytdi. Ular aytdi, "Mayli chiqib ketamiz, nimani ko'tara olasak o'zimiz bilan olib chiqib ketamiz" deydi. Payg'ambarimiz rozi bo'ldilar, aytdilar, "Faqat qurol ko'tarmaysizlar" dedi. Xohlagan narsalarni olib ketaverasizlar. Ular nimani ko'tara olsa, tuyalarni ustiga yuklashdi. Madinadan Banu Nazir yahudlarini haydalishi o'zlarining xiyonati sababli bo'ldi. Ular o'zlarining uylarini qo'llari bilan buzishdi, o'zlari buzishdi. Yog'ochdan bo'lgan eshiklarini ham sug'urib o'zlari bilan olib ketishdi. Chunki yog'och eshiklar qimmat edi. Hamma chiqishga tayyor bo'lib, yuklarni otganlardan keyin bir ajib bir ko'rinishda chiqib ketishdi. Yuklarni yuklashdi. Karvonda oldiga ovozini hatto bir chiroyli va baland bo'lgan bir ayol mug'anniyani qo'yib, baland ovoz bilan ashula aytib chiqdi. Butun Banu Nazir unga jo'r bo'lib eshitib, ular ham ashula aytib chiqishdi. Ya'ni bu ashulalarida biz tamomiy Madinani o'zimiz azizlik bilan, g'urur bilan tark qilyapmiz degan ma'nolar bor edi. Madinadan chiqib Haybarga yo'l olishdi. Banu Nazir ichida Sallam ibn Mushkim va Haya ibn Axtablar bor edi. Bular yahudlarning ichida nasl nasabi shunday bir sharafli, oliy ediki, Haybarga ular ko'chib borganlarida Haybar bularning sharafi, hurmatini oldida bosh egdi. Chunki bular Harun va Musa alayhisalomning zurriyotlaridan edi. U yerga ko'chib borganiga qaramasdan hokimlarga aylanishdi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum.